21 asr texnologiyalari inson hayotiga har tomonlama ta'sir o'tkazmoqda. Jumladan muloqot, madaniy hordiq, bilim olish va albatta bilim berish. Hozirgi zamon ta'lim tizimi bundan bir necha yil avvalgisidan ancha farq qila boshladi. Bilim olish ham, bilim berish ham. Shunday ekan, 21 asr o'qituvchilari faoliyatida ular malakasida nimalar o'zgardi? Bu videoda biz 21 asr o'qituvchilarining xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. Boshladik. Birinchidan, ular hamkorlik qilishni biladilar. 21 asr o'qituvchisi hamkorlik qilishni yaxshi bilishi va har qanday jamoa bilan ishlab keta olishi kerak. So'nggi yillarda bu kabi muhim ko'nikmalarga talab ancha oshdi, ayniqsa maktablarda. Ko'pchilikning fikricha, g'oyalar va bilimlarni boshqalar bilan bo'lishish ta'lim samarasini oshiradi. Bilim va tajriba almashish, shuningdek muloqot qilish va o'rganish ta'lim va tarbiya jarayonining muhim qismidir. Ikkinchidan, ular moslashuvchan. Ular har qanday holatdagi vaziyatga moslasha oladilar. Zamonaviy dunyoda o'qituvchi bo'lish, maktablarda joriy qilinayotgan turli yangi vositalarga va o'zgarishlarga moslashishni anglatadi. Sinflardagi doskalarning o'rnini smart doskalar, darsliklar o'rnini planshetlar egallamoqda. 21 asr o'qituvchisi ushbu o'zgarishlar jarayonida o'zini yaxshi va qulay his qilishi kerak. Uchinchidan, ular uzoqni ko'ra biladilar. 21 asr o'qituvchisi talabalarning kelajagi haqida o'ylaydi va ular qanday kasbda o'z qobiliyatlarini to'la namoyon qila olishlarini bila oladi. Ular har doim shunday reja qiladilarki, hech bir bola tengdoshlaridan ortda qolmaydi. Shunday qilib, ular hozirgi kun bolalarini kelajak hayotga tayyorlashga e'tibor qaratishadi. 4-chidan, ular zamonaviy texnologiyalardan mohirona foydalanadilar. Texnologiya tez sur'atlar bilan o'zgarib bormoqda. Bu degani 21 asr o'qituvchisi doim o'zgarishlarga shay turishi kerak. Ya'ni har doim ishga tayyor bo'lishi kerak. Eng so'nggi texnologiyalar dars yoki baho bo'lsin. O'qituvchilar va o'quvchilarga yaxshiroq va tezroq o'rganishga imkon beradi. 21 asr o'qituvchisi biladiki, eng yangi gadjetlarni o'zlashtirish o'quvchilarning bilim olishini tubdan o'zgartirish mumkin. Shuning uchun ular nafaqat yangi tendensiyalarni kuzatibgina qolmay, balki ularni qanday qo'llashni ham bilishadi. 5-chidan, ular umri davomida bilim olishdan to'xtamaydilar. 21 asr o'qituvchilari nafaqat o'z o'quvchilaridan doimiy ravishda bilim olishlarini kutishadi, balki ular ham shunday qilishadi. Ular har doim ta'limning zamonaviy tendensiyalari va texnologiyalardan xabardor bo'lib turishadi va dars rejalarini zamon talabiga moslab o'zgartirishni ham bilishadi. Mazkur video sizga foydali ma'lumotlar taqdim etdi deb umid qilamiz.